Assalomu alaykum, pritsep ishqibozlari. Mana. Навес. Uzum uchun valish. Endi har xil viloyatda har xil shevada aytadi. Bizda valish deydi. Qaydadir tok deydi, qayerdadir uzum so'ri deydi. Bizda valish. Размер i, uzunligi 11,40. Almatura butun tushadigan holatini qilib yasaldi. Eniga 7 metr. Shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol aloqa chiqaverasizlar. Chiroyli qilib yasab o'rnatib beramiz. Mana holatlari, состояние juda ham bir yaxshi. Tiniq holatda. Buni tepasiga endi armaturasini tortib, terib, yana bir qator videosini chiqarib beramiz, xudo xohlasa, qo'ldan kelgancha. Buni tepasiga ko'k сетка tortib turiladi, что uzum yetib chiqquncha. Ustiga ko'k сетка larni tortib, chiroyli qilib yopib qo'yishadi. Xudo xohlasa, egalari. Akalar, video yoqqan bo'lsa, layk bosib qo'yasizlar. Layk bosib esdan chiqmasin. Размер i, uzunligi 11,40, eniga 7 metr. Mana. Gullari mana joy joyida chiroyli bo'lib yetib chiqdi, xudo xohlasa. Video yoqqan bo'lsa, layk bosib qo'yasizlar. Hammaga omad.